Aktrisa Priyanka Chopra Bollivudni tark etib, Gollivudga o'tgani haqidagi ma'lumotlarga ko'ra, u kino sanoatidagi nufuzli shaxslar tomonidan burchakka siqib qo'yilgan va unga qarshi ish olib borilganini his qilgan. 2023-yil mart oyida Dax Shepardning Armchair Expert podkastida u Bollivuddagi intrigalar va siyosatdan charchaganini tasdiqlagan. Ko'pchilik manbalarga ko'ra, Priyanka Chopraning Bollivuddan quvilishiga sabab bo'lgan asosiy omil aktyor Shohruxxon bilan ishqiy munosabatlari haqidagi mishmishlar bo'lgan. Bu mishmishlar 2011-yilda Don mafiya boshlig'i 2 filmi suratga olinayotgan paytda kuchaygan. Gauri Xon, Shohruxxonning rafiqasi, erining Priyanka bilan aloqasi haqidagi mishmishlardan norozi bo'lgan. U va uning Bollivuddagi nufuzli do'stlari aktrisadan uzoqlasha boshlagan, uning san'atdagi imkoniyatlarini cheklagan. Keyinchalik yirik prodyuserlar va rejissyorlar tomonidan boykot amalga oshirilgan. Shohruxxon bilan bo'lgan mishmishlardan tashqari, Priyanka Chopraning Bollivuddan ketishiga sabab bo'lgan ikkinchi muhim omil Akshay Kumar bilan bog'liq mishmishlar va uning rafiqasi Twinkle Xannaning reaksiyasi bo'lgan. Bu holat uning karyerasiga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatgan. O'sha paytda Akshay Kumar allaqachon Twinkle Xanna bilan turmush qurgan edi. Twinkle Priyanka va Akshay munosabatlaridan norozi bo'lib, Akshayga u bilan boshqa birga ishlamaslikni taqiqlagani haqida gap-so'zlar tarqalgan. Aytishlaricha, u Bollivudda katta nufuzga ega bo'lgan. Twinkle Xanna Priyankaga rol berishmasligi uchun rejissyorlar va prodyuserlarga ta'sir o'tkazgan. Shundan so'ng Priyanka Bollivuddan tashqarida imkoniyat izlashga majbur bo'ldi. Tizimga qarshi kurashish o'rniga u Gollivudda omadini sinab ko'rishga qaror qildi va ma'lumki, u yerda katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Hozirda Priyanka baxtli rafiqa va ona. U Instagramdagi sahifasida oilasi bilan tushgan suratlarni tez-tez joylashtirib turadi. Hozir unga qarab uning Bollivudga umuman qiziqishi yo'qligini tushunish mumkin. Bu haqda nima deb o'ylaysizlar do'stlar? Izohlarda kutib qolaman.